Yopiq hammaga. Hammaga salom. Hammaga assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Bizni xullas dachaga keldik dam olishga da. И sizlarga mana vlog, yana bir kunlik, yana mandan, как всегда, bilasizlar, san o'ylaydigan bittaman. Man ham borman. Man sizlarni vloginglarga tushib beraman. O, juda katta ish qilyapti. Bu ham tushib beradi. S s s s s s. Basseynda cho'milaylik. Bo'l, как раз Ovqat tushguncha. Unga videoga olamiz. Uchalamiz, yursan ham. Mana buni shunday o'ynab olaylik. Nima, sen basseynga tushyapsan, senga savol. Cho'milgim kelmasin, nima qilayman? Sen dam olishga keldingmi? Ha, man shunda dam olaman. Bu cho'mildi. Kiyimlarida. Kolonkaga ulamagan ekan. Xullas, обзор sizlarga bu yoqda xona, спальный, bu yoqda спальный, bu yoqda кухня, bu yoqda xullas qiziq narsa bormiki, yo'q. O'tir, mana buni ol. Cho'milib Yuzga tushmayapti. Bular PS o'ynashyapti. Ye xudo. Mana shunday o'tir. Yaxshi olib turdim shuni. Ha, laga bo'lsin. Hamid, Yo'q. nomi nima edi? Nimani? Dillor, salom aytib qo'y, YouTube. Salom. Shunaqa приветственный, приветливый odam shunaqa Dillor. Xullas, bizlar hozir bu yoqda Hamid klip ko'rib o'tiribdi, qanaqadir bu yoqda suhbat ketyapti. Так, bu yoqda Dildor ovqat qilyapti, как бы. Dildor, nima ovqat qilyapsan? Qozon kabob. Qozon kabob. Qancha tayyor bo'ladi? 15 minut. O'zi ham bilmaydi, nima qilayotganini ham bilmaydi. Mana, молодец, Dil. Sizlar такой hozir расслабон. Перерыв. Lady Gaga. Dildor yana o'zini videosi bilan oboradi, qarang. O, Jennifer Lopez. Mana qo'y, mana qo'y. Xullas, mana Dildor ovqat tayyor bo'ldi. Вот. Вуаля. Конечно, Dildor qilmadi-yu, mani yordamsiz qila olmasdi, по-любому. Yaxshiyam borsiz hayotimda. Arzimaydi, arzimaydi, voy. Mana o'tirib, montaj qilib yotdi o'zi. Bujon, salom aytib qo'ying hammaga. Hammaga salom. Maza qilib basseynda cho'miladi. Hammaga salom. Majbur, majbur, seni tark ettim majbur, majbur, majbur. Bu hayot ketdi majbur, boshimga. Azizlar, mana bizni uxlamasdan, mana рассвет kutgani chiqyapmiz. To'rttalamiz. Yana bir marta kiyimlarni aytaman. Ko'ynak bilan спортивка, шортик bilan qanaqadir futbolni kiyim, O'rtoqlar, qish bilan Odam ko'p to'rt. тапочка. Nima qilibdi? Voy. sizlarga bitta gap aytaman. Поворот туда. Sizlarga bitta Yo'q, gap aytaman. kulmagan. Bugungi birinchi quyoshni biza bilan kutib olishinglar mumkin. Oh. Xullas, shunga chiqamiz. Ko'rishga. Qayerga borishimizni bilmaymiz. Toqqa chiqamiz ham bilmaymiz. O, naryoq tog' bor. Ha, короче, o'lishga ketyapmiz. Harakat qilamiz chiqishga. Man chap tomonda. Bular что-то erinishyapti. Дальше ketishga mana dachamiz. Bular Mamitga keldi. Tog'ga keldik уже. Eng qiziq Anvar ekan тапочка si. O'rtoqlar, bu мужской тапочка bu. Bo'pti, mayli. Hech nima deyolmaymiz. Mana mazasi qochyapti buni. Kiyimimiz nima? Вообще uxlamadik boru. Azizlar, biza Mamutda рассвет kutmoqchi edik. Что-то o'xshamayapti. Biza tarafdan chiqmas Mana yerda ekan. Telefon. Hozir timelapse olib Mana yana yotibmiz. Jiguli telefon. orqasi. Ha, что-то bu yoqda quyosh chiqmaydi. Tog' o'rtasida. Mamutda chiqar ekan, bu tarafdan ekan. So'rashimiz bo'yicha bu yoqdan chiqish uchun Mana, 12 bo'lishi kerak. Mana sizlarga ko'rsatib beraman. Mana bitta bundoq kirasizlarda. Kompas qizil joyda adashmasam bo'ladi-da mana. Kompas. Mana. O'rtoqlar. Mana bunaqa boya rasmga tushsam, mana bunaqa rasmga tushsam, qaysi biri chiroyli chiqqan bo'lsa, aytib ketasizlar, xo'pmi? Хорошо. Dildorani qo'li hozir Baxtiyor ko'ziga kirib ketadi. Iltimos, pastga tushiring. Bu aylangisi kelyapti. Aylangim Как keldi. раз yorug' Dildor old managing. bo'ldi. Faxriyor kelaylik bemalol. Vau. Vau. Damyongir. Okey. Ana. Ey, yuringlar. Qaytdik, xullas quyosh ko'rmamadik. Voy, kalsan edi. Manda to'g'ri, ozgincha turinglar. Zo'r chiqyapti video. Mani ham ol, mana turoq qilsang, teparoq. Mana, yo'q. Mana. Yo'q, mamta ham. Sani olmayapsan. Mana. Hayolim joyida emas. Aqldan ozdim. Eshikni och. Bo'pti. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Biza xullas turdik, azizlar. Ertalab soat где-то 6 dan oshganda uxladik. Mana. И soat 9 da turdik. Bitta sabab bilan, mayli. Xullas bitta zo'r narsa bo'ldi, mayli. Xullas shunaqa gaplar. Hozir ana ketamiz magazinga. U nima olishgan. Magazinga keldik. Korzinkaga borishga erinib yopiq. O'shani endi ko'rdim mana. Ko'rsat. Ha. Magazinga kelsak, o'rtoqlar, magazin qulf. Korzinkaga erinuvdik borishga. Ha. O'shaning uchun такой по пути yo'lga kirib ketamiz. Magazinga. Mana oxiri o'tib ketdi. Hozir уже soat 3 bo'ldi. Короче, sekin-sekin akkaunt botdi hamma. Xullas, bular cho'milishmoqchi. Конечно. Bittada tashlayman hozir. Sen videolaring tayyormisan? Nimani cho'milmayman, cho'milishyapti. Nimaga sen cho'milmaysan? И плюс kiyimim ham qolib ketibdi. Nima edi? Kuyovshasanmi? Turishini. Tashkilari chiqardi. Xullas, bo'ldi, bizani kunimiz shunaqa o'tdi. Dachada vlogimiz tugadi. Да, hammaga rahmat. Maza qilib dam oldik. Bu bizani eng zo'r, unutilmas dam olishimiz bo'ldi. Bu yozdagi. Ko'rib mazza qilgan bo'lsanglar, 5000 ta like bosinglar, yana zo'r narsa, zo'r video qo'yamiz. Ozgincha bo'lsa ham sizlar uchun video oldik. Agar 10 mingtadan oshsa like, buni ikkinchi qismi ham chiqadi. Yana bitta chiqamiz keyin. Bo'pti, hammaga rahmat. Woo!